Mana mana ko'rlar ekan. Mana ko'rlar. Bo'rini eslasa, qulog'i ko'rinadi degan narsa shu. Qoch. Chiroyli qilar, Kuzatchi. chiroyli qilar ekan. Chiroyli uchib yurar. Mana nima? Ana, ana, orqada voy. Voy! Voy, Ko'rsat, ko'rsat, bola. Bir foyda bor ko'ring. Hammaga salom, sizlar bilan men Meniki. Buning uchun bugungi videoda So'yakam chaqirdim, So'yaka so'rlashib keting bro. Yo'q, hammaga qayerda o'zi kamera? Kamera qayerga? Qayerga qarang, qayerga? Mana qarayotgan joyga qarang. Ha, bo'ldi. Amkam. Bo'ldi. Bo'ldi. Yo'q, hammaga salom obunachilar. Sizlar bilan men yana o'sha So'yk va ko'rishlar mumkin. Manigas negr bilan birgalikda, mana lekin negr bo'lib ko'rinyapti. Shu negr bilan birgalikda survival qilamiz. Men Qanaqa negr survival? bo'lib ko'rmayman. Ha, negr bilasan-da, negr sani Minecraftdan taniyapsan negrligingni. Qansan? O'taman. Yaxshi. Qo'ylar. E, nima qo'shilgan? Qarang, mana bunaqa narsalar qo'shib tashlabdi. Qan? Mana ko'rmayapti, bak bo'pti, ko'rinayotganda. Manda negadir sifatsiz, nimaga unaqa? Yuring, yuring. Mana qarang, mana yerlarni qarang, yerlarni bro. Qani yer? Mana mana. Hey, как раз o't o'sib ketgan ekan. Yetadi. Yo, mana joyini qarang. Ha, Va nega ishlamayapti mana bot? shu Yo, mana qisqishbaqami? Qisqishbaqa. qisqichbaqa qis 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 qis. Mana yulduzlar ham. Mana bu ko'ki bor ekan. Yo, olsa bo'lar ekan. Urdim. Qoch. Qulayotgan endi. Ha, qulaydi. Yo'q. Uy, yomon tez yurar ekan. Nima bu? Nima bu? Qanaqa qush bu? Yo, yugurib kelaveradi. Endi qachon? Voy, barikasi do'stlar. Qachon tinch qo'yadi endi bu? Bilmadim, man daraxt olaveraymi barikasi? U tinch qo'ymaydimi bu? O'ldiraymi? Qoch, qoch, qoch. O'ldiraymi? Bosib ustiga. Seni yaxshi nima o'ldirish? Ya pishiringiz. Qochib yuribman. Просто, просто da tilab. O, qishloq topdim. O qochib yurish kerak o'shaning uchun, братишка. Yeb basharing qursin. Ettir qo'ying qursin, o'ldirish kerakmish. Ettir qo'ying. Ha, o'ldirish kerak, bordi, bordi. Ichib ketsin, a? E, men buni endi porta topdim. Voy, yaxshi. O'ldirib Ana qolib ketdi. O'ldirib, Kelaveryapti. Kelaveryapti. Nima topdim? Yopib qo'ydim. O'ldirib yuboring, ani qisqishbaqani kuttiribdi mani mana eshikda. Hozir ben sen oldim. Eshigini ochib yubormang yana. Nimaga buni bittada yig'ib bo'lmayapti? Ha, bo'ldi. Bo'ling, ey, bo'ling. Hozir mana buni nimaga yig'ib bo'lmayapti? Bo'ldi, ketdi. Bo'ling. Qancha? Так, mana bu yerga. Vaqtim yo'q, bro. Tez tez Hozir, bo'ling. Tepasida oltin bor. Yo, bolalar qamalib qoldi, xullas, akam mana. Bir Qarshi kelyapti. Ukam jonim ukam. Mehribonim ukam. E, yoraman hozir. Kimmi? Qara. Hozir hozir o'ldirib yuboraman qoch. Qani? Manda urib bo'lmayapti mana buni. O'ldirib yubordim. E, man ye, nimalar qo'shilgan mana bu nima? Qara. Ovqat pishirsa bo'lar ekan bunda. Tepaga qara, darajani nima berishini qara. Mana bunaqa sushi pishirsa bo'lar ekan. O, yesa ham bo'lar ekan. Nima shunaqa zadaniyalar qilamiz, давай Давай, bola. давай, давай. Hamma qishloqlar uyiga. Somonlar bormikan? Qarang. Savollar qilaman lekin hozir. Hozir. Nima? Bilmadim nima. Shu shu. Sushi. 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 E, buni qayerda? Gulim qani? Shushi qanaqa ketar ekan? A? Lekin man sushi yomon ko'raman. Qattiq biladi-ku. Так, oq rangmi faqat? E? To'xta. Hozir mana yemak turamiz. Mana yeb turamiz. Tez Ketdik bro, tez tez. Mana bu daraxt olaydi sekund. Ye, somon bor ekan bro. Bormikan? Bor. Yo'q, qishlog'im yomon katta ekan, anta ham bor ekan. Beri. Nima golim shunaqa katta qishloqda golim bo'lmasa uyatda, golim haligacha ko'rmadim. Ha, ko'rmadim hali. Qanaqadir ovqat. Gullardan bir narsa qilib bo'larmikan? Ovqat, ovqatlar aralashtiramikan? Gul ham olib ko'ring. Shunaqa. Bunaqa. Mana mana bunaqa qandaydir gul topdim. Gul emas, qandaydir. Yo, bir narsa qilsa Bor edi bu. Ha, bu bormidi? Ha, uzr. Uzr. To'g'rimi? Ham guldan olamiz. Bir narsa Qo'ysa qilsa. bo'ladimi? Ey, yomon katta ekan bu qishloq. Shuni aytyapman-da, galim topilmadi hali. Qo'yib tashlay buni, kerak emas. Так, Bu kerak emas ekan menga. Так. Ha, bo'ldi, tugabdi qishloq. Galim yo'qmi? Galim yo'q. Ha, mana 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 galim, galim. Uring. Bo'rini eslasa, qulog'i ko'rinadi degan narsa shu. Och. Qattasam, Bu to'rt blokdan urar ekan. o'ldirib yuboraman, o'ldirib yuboraman. O'ldirdim. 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 Qanaqasiga urdi u? Yopishib ketsa hozir. Karim nimaga o'tda turibdi? Man itab turman-da, yo'l to'sib. Yo, narsa qosim ketdi ekan. Voy, yuguryaptimi? Bu qanaqa yuguradi? Logiga tupurgani bu orqasidan uryapman, tezlashib Mod, ketyapti. lekin yomon ekan mod. O'ldirib yubordim. Mod lekin yomon. Ha, mod вообще ekan lekin. Man go'limni ham kuchaytirib yuborar ekan bu. Shuni aytyapman-da. Yuguryapti-yu. Shuni aytyapman-da. Bu og'irligi bilan qanaqa yugurib Yema buni. yuguryapti? Ye, pastga tushib ketdi. Ovqat berma. Ye. Yo'q, bunaqa multfilm ham ko'rgan Bro. ekan bu bola. Ha, Berma. yurgan qoziqmi? Menga ber, non ber, non. Yo'q, bering. Qasr, yo'q, qasr boshqachami? Shu. Так, Anta ko'ramiz. sabun qolib ketgan. Так. Yo'q, unda qishloqlar ko'p ekan. Voy, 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 qochdim. Yaxshi. Mening Telegram kanalimda bo'ladi. Ha, shu mod Senda. Shu mod. bemalol olib yuklab olishga mumkin. Oyoq. Men o'ynagan modlarni hammasini tashlayman bo'ladi. Ha. Qo'y kerak emas. O'shaning uchun mani gaz Telegram kanalga o'tib qo'yinglar. Har kuni ikkita, uchta modlar tashlab turiladi. Nima bu nima? Yo'q, Bu yurma qoziq emas edi lekin bu hali. Ko'r. Ko'ryapsiz edi, boshqa narsa. Ana. Ha, pastga tushib ketganmi? Yo'q. Ha, Ha, ko'r shu. Mana 15 ta. ovqat borgan yo'qmi ya? Hozir tayyorladi, bu o'zing berding-ku sovonni. Shu bilaman, ovqat borgan yo'qmi endi? E, mana bu nima? Sabun. E, bu yerga qo'yib ketganingdan. Ha, shuni olamiz. Uchta Manda rangi qandaydir boshqacha ekan, sanki, ha, mana gaz. Ketamizmi bundan? Bo'ldi. Nima kiyim, kiyim. Kravat oldingizmi? Ha, da o'zimga oldim. Yo, mana bu nima? Yo, narsa tayyorlasin ekan, qara. Idishmi? Qani non borib ko'ring. Ma, idish tasha. Bering-chi. Ke. Ip ko'rsa bo'ladimi? Ma, idishmi nima bu? Ke oldimga ke. Yo'qmi? Kema bu. Kema ekan. Kichkina kema. Kemaga qo'ysa, yo'q. Kemada siz Qani ko'ramiz. tashlaychi? Yo, kemada siz ko'ramizmi? Mana berinchi. Ya, voy, kichkinaligida. Mana bu Nima ketisini oldinda nima uchib yuribdi? Ketisini Oldinda nima ko'ramiz. uchib yuribdi? Pashshami nima bu? Pasham. Bu Mana menda ham ko'rindi, menda ham. Ye, qo'yib Mana kema ekan. O, o'tirib ko'rdim. o'tirib ko'rdim. Kemada o'tirib ko'rma. Kemada o'tirmagan odam. Kemada o'tirishni orzu qilgan odam. Ha, qo'lqini yozing. Urib. Ye, endi olib bo'lmas ekan. Olib Voy. Ye, mana bu narsalar qarang. Tunda chiroyli Tunda qilar ani, ekan. tunda ani narsalar uchib yurar ekan, ani. Ha, chiroyli qilar ekan. Qo'ng'izlarchi? Chiroyli qilar ekan. Chiroyli uchib yurar ekan. Mana nima? Ana, ana, orqada voy. Voy! Voy, Ko'za, ko'za, ko'za. bola. Bir paydo bo'lib ko'rib o'char Va ekan. bu modni topishlik qiyin bo'ldi kechagi. Yo'q bo'ldi. Eshakni dumini ham topish unchalik qiyin bo'lmagan. Voy bo'ldi, bo'ldi, bu mod yoqdi menga. Bo'ldi, har doim qo'shaman kechagi. Bo'ldi, sizlarga ham yoqyaptimi? Bunaqa harakatlar uchun обязательно nima Yo'q, Shaxtaga reski tushdim. Shaxta mana gaz. Shaxta qiziq bo'lmayapti. Men nima ko'mir po'mir yo'qmi? Men tosh olishga tushdim, shaxtaga tushib qoldim masalan. Ha, mana ko'mir. Chap qo'lga ushlaydiganni qo'shganmiding? Uy! Ha, buni ham Ye, mamma, qo'lni qimirlatishini. Zombini. Oti chopib yuribdi-yu. Ha, uyda ham bo'ladimi bular? Yo'q, uyda ham bo'lar ekan. Ha. Yo'q, mana nima? Yo'q, o'q tayyorlasa bo'lar ekan. O'qing bilan qo'shaman. Pichoq bu. Fakeli qanaqa qilib tayyor? Yo'qki. Oting bitta uraman o'lasan. Fakir Yo'q, yo'q, yo'q. Qoch. Otidan tez ekanman, bro. Voy. Men chap qo'lga ushlaydiganni qo'shmadingmi fakelni? Qo'shgandim. Cho'ta ishlamayapti shekilli. Man yeb ko'raymi? Qanaqa ekan? Farqi yo'q yedim. Yeymi, yemaymi? E, sushi qilib Nima menga farqi? yo'q. Lekin bittasini qildik, bittasi mana yozib qo'ying, bittasini qildik. Mana tashlab olamiz. Yo'q. Yo'q, man вообще mana nimagadir qotyaptimi yoki telefon qotyaptimi? Voy, yo'q, telefon qotayotganga o'xshaydi lekin. Man tushdim. Uy, yarimta joni yo'q. Молодец. Bro, nima gap? Lekin voy, mazza ekan shaxta ham. Man Yo'q, hammaga xayr bo'ldi. Sizlar bilan men Marigaz bo'ldim va akam. Aka, xayrlashib keting, bro. Yo'q, hammaga xayr bo'ladi, sizlar bilan men yana o'sha Soyik bo'ldim va oldimda negr do'stim bo'ldi. Do'stim? Do'st